O'zbekiston Respublikasi hududida koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish maqsadida yuridik va jismoniy shaxslarga tegishli avtotransport vositalari viloyatlararo Toshkent va Nukus shaharlari hamda viloyatlar markazlarida harakatlanishi maxsus ruxsatnomalar asosida amalga oshirilmoqda. Viloyatlar va shaharlararo oziq-ovqat hamda qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetkazib berayotgan avtotransport vositalari yo'l patrul xizmati inspektorlari kuzatuvlarida hududlarga kirib bormoqda. Assalomu alaykum. Yo'l patrul xizmatidan kapitan Rustamov. Hujjatlaringiz bormi? Nima yuklab kelyapsiz? 10. Hujjatlarni ko'rsam bo'ladimi? Yo'lda kelayotganingizda yo'l patrul xizmati maskanlarida yoki blokpostida to'sqinlik bo'ldimi o'tishingizga? Yo'q, umuman to'sqinlik yo'q. Hammasi a'lo darajada. Poytaxtimizdagi muntazam yo'l patrul xizmati maskanlariga maxsus dezinfeksiyalovchi uskunalar o'rnatildi. Yo'l patrul xizmati avtomobillari kuzatuvidagi oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari ortilgan avtokarvonlar postlarga kirib kelganda to'liq dezinfeksiya qilinyapti. So'ngra yana kuzatuv ostida dehqon bozorlari va savdo markazlariga yetkazilmoqda. Toshkent shahriga kirib kelayotgan oziq-ovqat mahsulotlarini to'siqsiz kirib kelishni ta'minlash maqsadida Toshkent shahri atrofida joylashgan har bitta yo'l patrul xizmati maskanlarida alohida yo'lak ajratilgan. Maqsad shu oziq-ovqat mahsulotlarini, qishloq xo'jalik mahsulotlarini Toshkent shahriga to'siqsiz kirib kelishini ta'minlash. Bundan tashqari, yo'l patrul xizmati xodimlari har bir yukni to'liq nazoratga olib, kuzatuv ostida shu bozorlarimizga, savdo majmualarimizga olib borish to'liq ta'minlangan. Albatta, dehqon bozorlarida sotilayotgan sabzavotlar hammasi ham yuk mashinalarida keltirilmaydi. Aksariyat dehqonlar mahsulotlarni yetishtirib, o'ziga tegishli bo'lgan avtomobilda poytaxtimizdagi bozorlarga olib keladi. Ular ham hech qanday to'siqlarsiz postlardan o'tkazilmoqda. Bemalol ketyapti, xudo xolisa. Yaxshi hammasi. Tekshirib o'tkazishyapti, dezinfeksiya qilishib, hammasi yaxshi. Bir kunda necha marta mana shunday mahsulotlarni Toshkent shahriga olib kelasiz? 2-3 marta kiraman. 2-3 marta. Yo'q, to'siqli yo'q. Tekshirib o'tkazishyapti. To'siqli yo'q. Karantin davrida hukumatimiz tomonidan aholining birlamchi ehtiyojini qondirishga katta e'tibor qaratilgan. Shu bois dehqonlarimiz tomonidan yetishtirilgan sifatli mahsulotlar bilan bozorlarni to'ldirish, bu borada hech qanday to'sqinlik bo'lmasligi doimiy nazoratda.